Шланзарский рэпер бэдбой. Bizani bir-birimizni ko'rishga umuman ko'zimiz yo'q. Yuraklarimiz talpinadi, chunki ularni ham ko'zi yo'q. Afsuski, iloji yo'q qalbimiz rasmga tushirish, sevgini bir yurakdan ikkinchi yurakka ko'chirish. voydoda.com Man unutishga harakat qilsam, unutolmayapsan. Man taqdim etgan xotiralarni eslab uxlolmayapsan. Oningga qarab turibsan, kelar deb mani kutib, yig'lab sochlaringni o'ynab, dardlaringni ichingga yutib. Men ichib chakib yuraman mana ko'chalarni kezib. Nima telefon qilsang, yana mani yuragimni ezib. Nima topdim seni sevib, bu yolg'onchi dunyoda. Seni ko'rgani borardim pulim yo'qligi deb piyoda. Xiyonat qilish bo'pti, modam-modadan qolmaydibsan deb. O'zingni ko'cha deb nomlangan daryoga tashabsan deb. Mani qalbim daryoyi desan suzuchi bo'lmading, to'mingni chala ishlatmading, vafo qilmading. O'zingni xor qilding, hozir o'y xayollar miyang nevotdi. Man esa butun dunyoga o't qo'ygim kelyapti. Mani xayolim etyapti, hozir so'yib tashlatibsan. Katta xato qilding, o'y yuragim parchalabman. Yuragim parchalarini kunga bitta qiz yig'ib beradi. Qani qaysi loqsanga baxt qasrini qurib beradi. Da orzular amalga oshyapti, muhim ularga bo'lgan ishonch. Orzularim bo'lgan uchun hozir ko'zlarimda yo'q quvonch. Ko'zlaring ochsanda mehrim ayamadim bugungacha. Orzular qoldi orzulik ichi, seni sevdim qiyomatingga. O'zgacha his tuyg'ulaganda tochna tochga qo'yamiz, biz o'zi birga bo'lmaydiganlarni yoqtirib qolamiz. Mani sevgim buyum emas, bozorda sotiladigan. Mani sevgim shakshiram, qadda qoladigan. Mani sevgim yengilmas, har yili keladigan. Mani sevgim takvukon, qalbi qaynatadigan. Mani sevgim buyum emas, bozorda sotiladigan. Mani sevgim shakshiram, qadda qoladigan. Mani sevgim yengilmas, har yili keladigan. Mani sevgim takvukon, qalbi qaynatadigan. Biz baxtli bo'lamiz, derding menga gohi-gohida. Konechno baxtli bo'lamiz, to'lka alohida, alohida. Baxt faqat qo'lda turganida kichkinadek tuyuladi. Qo'ldan ketganda esa uni kattaligi seziladi. Qo'limdan ketgan baxtga afsuslanmayman, chunki maniki emas. O'z baxtimni qo'yib yubormayman, chunki o'zganiki emas. Odamlarga ishonish qiyin emas, yana bir marta ishonish qiyin. Ishonch o'chig'ichdek har bir xato sabab kichrayar sekin. Unutdim uni, chiqin qalbdan tomir o'tgan sevgini. Havasim kelar har kun ko'radiganlarga tabassumingni. Sen yoshlama ko'zlaringni, hayotda har narsa bo'ladi. Yolg'onlardan charchagan yurak haqiqatga ishonmay qoladi. Shunaqa yolg'onlar bor ular, haqiqat bo'lishini xohlaymiz. Shunaqa haqiqatlar bor ular, kelar yolg'on gelishkimiz. Sevarkim ochoyimiz, sen mani hayotimdan yo'q bo'lasan. Men seni topolmayman, sen yutasan, men baxtli bo'laman. Man seni sevaman to sendan zo'rni uchratguncha. Mani qalbim go'zal edi, sen uni bosib o'tmaguncha. Sen ham mani sevib qancha baxtli eding men bilan. Senga mansiz qiyin hozir, mangesi sen bilan. Sen ham mani sevasan, tan ol bu gapimni to'g'risi. Qilgan xatoingdan sustasan ey yuragim o'g'risi. O'zi seni ko'p o'rganib, senga mani nafratim oshdi. Hozir qalbim daryosida, senga g'azabim toshdi. Mani sevgim buyum emas, bozorda sotiladigan. Mani sevgim shakshiram, qadda qoladigan. Mani sevgim yengilmas, har yili keladigan. Mani sevgim takvukon, qalbi qaynatadigan. Mani sevgim buyum emas, bozorda sotiladigan. Mani sevgim shakshiram, qadda qoladigan. Mani sevgim yengilmas, har yili keladigan. Mani sevgim takvukon, qalbi qaynatadigan. Qizni chiroyi bir tiyin, erkakni g'urur oldida. Harom munosabatdan halol yolg'izli yaxshi aslida. To'g'ri chiroylisan, juda nu o'zingni o'zing xor etding. Hayotim ekanligingni hatto xayolingga keltirmaydi. Qaysi niyatingga yetding, qani gapir go'zal yor. Endi qaysi sevganingga bo'lmoqchisan vafodor. Har narsani vaqti bor, har bir qizni baxti bor. Har bir tomchi ko'z yoshida mukofot yo jazo bor. Bu dunyoni o'zi tora, yolg'onlaringdan to'q yo'q. Ko'ngliklar uzilsa, ularni tugun ulash iloji yo'q. Yaxshilab eshitaman, senga o'xshab sevgimni sotmayman. Yo'qotgan narsamga achinmayman, qadrli narsam yo'qotmayman. Daji soyam ham qoldirdim. Qolishimni xohlamagan qalbdi. Ko'p gaplar bor ekan. Chillagan ko'chalarda. To'g'ri, o'zi bu hayotda ko'pchilik bergan va'dasida turolmaydi. Imon mustahkam bo'lsa, daji shayton yo'ldan urolmaydi. O'yinga tushib bo'lmaydi, men eshitadigan qo'shuvlarga. Raqsga tushib bo'lmaydi, men aytadigan ashulalarga. Mani yuragim vokzalga, seniki poyezdga o'xshar. Poyezd vokzalga qaytganida yo'lovchilari boshqa bo'lar. Qora bulutlarga o'xshar hayotimizdagi ba'zi insonlar. Faqat ular tark etsagina boshlanar yorug' kunlar. Kesa qora bulutli omad yuz o'girganga o'xshar. Omadsizlikman, omadsizman deyishdan boshlanar. Mani sevgim buyum emas, bozorda sotiladigan. Mani sevgim shakshiram, qadda qoladigan. Mani sevgim yengilmas, har yili keladigan. Mani sevgim takvukon, qalbi qaynatadigan. Mani sevgim buyum emas, bozorda sotiladigan. Mani sevgim shakshiram, qadda qoladigan. Mani sevgim yengilmas, har yili keladigan. Mani sevgim takvukon, qalbi qaynatadigan.